Assalomu alaykum traderlar. Secret Trader kanalining yangi darsiga xush kelibsiz. Forex bozorida 3 asosiy muhim sessiya mavjud. Ammo hech o'ylab ko'rganmisiz? Ushbu sessiyalar mobaynida qaysi valyuta juftliklari yaxshi ishlab beradi? Yana qaysi aktivlar ko'proq likvidlikka ega bo'ladi? Va shuningdek, turli sessiyalarda valyuta juftliklarining qanday bog'liqligi mavjud? Shunday ekan, ushbu darsida biz yuqoridagi savollarga javob beramiz. Va har bir muvaffaqiyatli trader uchun muhim bo'lgan ma'lumotlarni aytib o'tamiz. Do'stlar, agar mavzu sizga qiziq bo'lsa, qo'llab-quvvatlash uchun videoga like bosing va kanalga obuna bo'ling. Kirish qismidan so'ng ko'rishamiz. Xo'sh, darsligimizni boshlaymiz. Forex bozorida 7 asosiy valyuta juftligi mavjud. Bu asosiy valyuta juftliklari dunyoda eng ko'p savdolar amalga oshiriladigan valyutalar bo'lganligi sababli, boshqa valyuta juftliklariga qaraganda talab va taklif o'rtasidagi narx, ya'ni spread pastroq bo'ladi. Spreadning qulay ekanligini hisobiga ham traderlar bu valyuta juftliklarida savdoni amalga oshirishga qiziqishadi. Shuningdek, bozorda 3 asosiy sessiyalar mavjud. Ulardan birinchisi bu Osiyo sessiyasidir. Ushbu sessiyada biz quyidagi aktivlarda harakatning yaxshi bo'lishini kuzatishimiz mumkin. Ular Yaponiya yenasi, Avstraliya dollari, Yangi Zelandiya dollari va qimmatbaho metallardan oltin aktivida yaxshigina harakatlarni kuzatishimiz mumkin. Sessiyalarda savdo qilishda biz ba'zi muhim omillarni hisobga olishimiz kerak. Ya'ni biz savdo qilmoqchi bo'layotgan sessiyamizda qaysi valyuta juftliklarida likvidlik yuqori bo'lishligini hisobga olishimiz kerak. Tasavvur qiling, siz Osiyo sessiyasi vaqtida fond va Amerika dollari valyuta juftligida savdoni amalga oshirmoqchisiz. Lekin bunda mantiq bormi degan savol tug'iladi. Javob esa yo'q. Negaki fond va Amerika dollari valyuta juftligida Osiyo sessiyasi vaqtida deyarli savdolar amalga oshirilmaydi. Shunday ekan, bizda yetarlicha likvidlik ham mavjud bo'lmaydi. Va biz bu holatda savdo bitimini ochsak, bozorda biz kutgan harakatlar sodir bo'lmaydi. Shuning uchun biz qaysi sessiyada savdoni amalga oshirmoqchi bo'lsak, biz ushbu sessiya mobaynida faol bo'ladigan valyuta juftliklariga e'tibor qaratishimiz kerak. Sessiyalarda savdoni amalga oshirishda hisobga olishimiz kerak bo'lgan yana bir muhim omil bu valyutalarning turli sessiyalar mobaynida qanday korrelyatsiya qilinishini hisobga olishdir. Agar siz Osiyo sessiyasida dollar yena, yevro yena va funt yena valyuta juftliklariga e'tibor qaratsangiz, ularning barchasini bir yo'nalishda harakatlanganligini sezasiz. Bunga sabab ushbu valyuta juftliklaridagi yenada Osiyo sessiyasi mobaynida faol savdolar amalga oshiriladi. Shuning uchun ularning harakatiga yena ta'sir o'tkazadi va ular bir xil harakatni amalga oshiradi. Biroq siz Avstraliya dollari va Yaponiya yenasi valyuta juftligiga e'tibor qaratsangiz, uning boshqa valyuta juftliklari kabi bir xil harakatni amalga oshirmasligini ko'rasiz. Buning sababi esa bu ikki valyutada ham Osiyo sessiyasi mobaynida faol savdolar amalga oshiriladi. Bunday holatda siz bu ikki valyuta o'rtasidagi kurashni baholashingizga to'g'ri keladi. Bundan yana bir muhim qoida kelib chiqadi. Siz biror sessiyada savdoni amalga oshirmoqchi bo'lsangiz, faqat bitta valyuta juftligida faol savdolar bo'ladigan aktivlarni tanlang. Misol uchun Osiyo sessiyasida yuqorida ko'rib chiqqanimiz kabi dollar yena, yevro yena va funt yena kabi valyuta juftliklari. Endi keyingi sessiyani ko'rib chiqamiz. Bu London sessiyasi bo'lib, unda funt, yevro, frank va oltinda faol savdolar kuzatiladi. Va bu sessiya mobaynida ham yuqorida aytib o'tilgan muhim qoidalarga amal qilish lozim hisoblanadi. Yana bir eslatmani aytib o'tamiz. Valyutalarning ham kuchli va kuchsiz jihatlari mavjud. Misol uchun agar siz London sessiyasida yevro va funtda savdo qilmoqchi bo'lsangiz, ulardan qaysi biri kuchli yoki qaysi biri kuchsiz ekanligini aniqlashingiz kerak. Negaki bu narx o'zgarishining yagona yo'li hisoblanadi. Ularning qaysi kuchli yoki kuchsiz ekanligini esa texnik va fundamental tahlillar asosida amalga oshiriladi. Agar ikki valyutaning ham ko'rsatkichlari yaxshi bo'lsa, unda bu juftliklarning harakatlanishi qiyin bo'ladi va narx konsolidatsiya holatida bo'lishi ehtimoli yuqori bo'ladi. Endi keyingi yirik sessiyani ko'rib chiqamiz. Bu New York sessiyasidir. Buni Amerika sessiyasi ham deyiladi. Bu sessiya mobaynida esa Amerika dollari, Kanada dollari, funt, yevro, frank va oltinda faol savdolar amalga oshiriladi. O'ylaymanki, endi siz darsligimiz boshida biz bergan savollarga javoblarni bilib oldingiz. Keling, ularni bir eslab olamiz. Birinchisi,
qaysi valyuta juftligi yaxshi ishlab beradi? Ikkinchisi, qaysi valyuta juftligida yuqori likvidlik mavjud bo'ladi? Uchinchisi, turli sessiyalarda valyuta juftliklari qanday korrelyatsiya qilinadi? Demak, biz savdoni amalga oshirishimiz uchun yuqori likvidlik mavjudmi yo'qmi, shuni hisobga olishimiz kerak ekan. Misol uchun fund va yena valyuta juftligida London va New York sessiyalarida yuqori likvidlik mavjud bo'ladi. Bunga sabab esa fundda bu ikki sessiya mobaynida faol savdolar amalga oshiriladi. Turli valyutalarda korrelyatsiya hisoblashda esa faqat bitta valyutada faol savdo bo'ladigan sessiyani topish yaxshi hisoblanadi. Misol uchun dollar yena va fund va yena juftliklari Osiyo sessiyasida bir xil harakatlanadi. Ya'ni bir xil korrelyatsiya bo'ladi. Chunki yena valyutasida Osiyo sessiyasi mobaynida faol savdolar kuzatiladi. Traderlar, o'ylaymanki ushbu videodan foyda oldingiz. Endi siz sessiyalarda savdo qilishda qaysi valyutalarda kuchli faol savdolar bo'lishini va sessiyalar mobaynida qaysi valyutalar bir xil harakatlanishi mumkin ekanligini bilasiz. Agar sizga darslik yoqqan bo'lsa, unga like bosing va kanalga obuna bo'ling. Kelgusi darsliklarda ko'rishguncha, xayr.